prezidentimizni shu Namangan viloyatiga tashrif buyurganlarida Poptana hokimligiga borib aytdimki, avval prezident keladigan bo'lsa, so'zga chiqadigan odam bo'ladigan bo'lsa, men so'zga chiqayda, Pop tumani uchun chiroyli bir yaxshisini olib qolaylik. Prezident har doim Pop tumaniga kelolmaydilar degan fikrda aytdimda, keyin xalq ko'p deyishdi, lekin prezident kelganlardan keyin mana o'sha yerda bo'ldim, borsam mana qo'yishmadi. Keyin aytdi, sizni viloyatga chiqarish mumkin, degan viloyatga telefon qilib so'rasa, sizni ro'yxatingiz yo'q, siz tumandan chiqasiz dedi. Menga borsam ichki ishlar xodimlari turgan ekan kirishda, keyin aytdi, yo'q, sizni ro'yxatingiz yo'q dedi. Keyin men kirmadim. Qaysi muammolarni ko'tarmoqchi edingiz Olimjon aka? Demakki, nimalarni ustidan arz qilmoqchi edingiz prezidentga? Qishloq joylarda yashayotgan odamlar, masalan, deylik, bitta Tepaqo'rg'on qishlog'ini olsak yo Qirchin qishlog'ini olsak, Kungan qishlog'ini oladigan bo'lsak, u yerda maktab bilan maktab bog'chadan tashqari hech qanaqa davlat tashkilotlari yo'q. Shu yerlarga zavodlar, fabrikalar qursak, odamlar ish bilan ta'minlansa, bizning ularimiz Qirg'ona, Andijon, Namangan, yo'q, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston chegaralarini bog'langanmiz. Ana shu yerda ish zavodlar qursangiz, eksportimizga asosiy yo'llar bo'ladi. Ya'ni ish o'rinlari yaratilsa demoqchisiz. Hozirda aholi nima bilan band siz aytayotgan qishloqlarda, Pop tumanida umuman ishsizlik darajasi qanaqa? Asosan qishloq xo'jaligi andaqalari bilan hamda o'zimizda masalan tepa tomonimizda shu bozorimiz bor, Patr bozor deyiladi eski nomi bilan. O'sha yerdalar bilan o'sha yerda ko'proq alik qiladi, lekin masalan Tepaqo'rg'on qishlog'i aytganimdek Qirchin va boshqa qishloqlar, Yangi yer, Yangiobod degan qishloqlarimiz bor. Ular asosan shu chorvachilik va o'sha dehqonchilik shug'ullanishadi. Rossiyaga ketayotganlar ko'pmi Olimjon aka Popda? Rossiyaga ish izlab ketayotganlar. Qanaqadir raqamlar bormi rasmiy bu borada sizda? Ko'p. Misol deylik, farz qilingki, mahallalarda misol deylik 30-ta 40-ta odam Rossiyaga ketadi, misol deylik ketishim holatlari bor. Ana shularni ketkizmasligimiz kerakda. Lekin mana siz deputat bo'lib turib deylik, viloyat kengashining deputati bo'lib ham o'sha iqtidordagi rasman hokimiyatda sanalgan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan deputat ekansiz. Siz viloyat deputati bo'lib turib, o'sha Namanganga tashrif buyurgan prezidentni qabuliga kira olmasangiz yoki prezident bilan uchrashuvga video selektorga kira olmasangiz, oddiy xalq, oddiy fuqaro dardini kimga aytadi? Masalan, oddiy fuqaroni deylik, o'sha portal orqali prezidentni o'ziga shaxsan arz qilish imkoniyati bormi, hali ham yo'qmi? Ana muammo ana shundaki, bular hali ham bizda o'sha prezidentlarga 85%ni men bilan tozaladim. 15% bor hali bir degan gapida shu mana 15% to'sib turibdi. To'g'ri aytyapsiz. Oddiy holatda deputatni kirgizmagandan keyin deputat nima uchun kiradi prezident oldiga yoki so'z olib gapirmoqchi bo'ladi? O'sha xalqni muammosini bilgani uchun. Masalan, meni 27,5 mingta odam saylagan bo'lsa, men 27 ming aholining dardlarini bilib, o'rganib, bitta-bitta uyma-uy kirib o'rganganlarimni olasiz-da, aytmoqchiman xolos. Xalqqa nima kerak hozir? Mana oddiy misol. Xalqqa elektr energiya, suv, gaz, qolgan ishchi o'rinlari, qolganlarini xalq o'zi hammasi o'z kuchi bilan qilaveradi. Endi suv borasida, suv ta'minoti deylik, gaz yoki elektr ta'minoti borasida Popdagi vaziyat, siz nomini tilga olgan qishloqdagi vaziyat oxirgi 1,5 yilda o'zgardimi, o'zgarmadimi? Yo'q, o'zgargani yo'q. Sabab nima o'zgarmagani? O'zgargani yo'q, chunki ajratilgan mablag'lar to'g'ri taqsim qilinmayapti. Oddiy misol, mana men 3 yil deputat bo'lgan bo'lsam, 3 yildan beri shu muammoni ko'tarib kelaman. Xalqimizdan qarab o'tirgani yo'q. Xalqimizdan birga yurib, shu haligi hashar yo'llari bilan o'zimiz quduqlar kovladik, o'zimiz qildik, lekin davlat tomonidan shu hokimiyat tomonidan yoki bir tomondan bizga 200 million so'm pul ajratib bergan deyapti. Shuncha 5-6 qishloq uchun-da. Shu pul kelmayapti. Lekin 2017 yil davlat dasturiga tushganda salkam 28 milliard so'm pul Namangan viloyatiga ajratilgan. Ichimlik suv masalasi bo'yicha prezidentimiz tomonidan. Qayerga ketgan bu pullar? Qayerga ketgan? Endi uni misol deydi, o'sha holat bo'yicha Nurmat degan sobiq adashmasam viloyat hokimining birinchi o'rinbosari bor edi, shu javobgar shaxs. Shu bilan gaplashganimda aytganimda aytdi, men aralasholmayapman, men aralasholmayapman, men bilmayman qayerga ketganini deyapti. Viloyat hokimi birinchi o'rinbosari sobiq bo'shab ketdilar. Endi qolgani endi biz bilmaymiz-ku.
Ya'ni siz aytdingiz, noto'g'ri taqsimlanyapti deb. Noto'g'ri taqsimlanyaptimi yoki talon-taroj qilinyaptimi bu mablag'lar? Talon-taroj qilinyapti deydigan bo'lsangiz, isbotini so'rashadi bular. Boshqansa qildi. Lekin siz bir deputat sifatida zapros berib, so'rov berib, o'sha ma'lumotlarni olishga haqingiz bor. Ya'ni buni tayyorga yetishingiz mumkinmi? Men deputat so'rov qilib beraman, shundan so'rayman deb turibdi. So'rasam, u mana aybimni qidirishni boshlaydi bular. Prokuratura tekshirishni boshlaydi, milliy xavfsizlik tekshirishni boshlaydi mana faoliyatimni, keyin odamlarga ariza qildiradi. Keyin mana shuna tuhmat arizalar yozitiradi. Endi prokuratura, milliy xavfsizlik, umuman kuch tizimlari mana Mirziyoyev kelgandan keyin hokimiyatga qayta tashkil bo'ldi, tashkil bo'layapti. Hech narsa o'zgarmadimi Namanganda? Namanganda shu prezidentimizda 22 dekabrdan keyingi holatlardan o'zgardi. Endi o'zgardi-da. Ungacha men 2 deputat bo'ldim-ku. Kimdan 2 yil ichida demoqchiman-da. Agar shu mana faoliyatlarimga tekshirib turib, o'sha firmalarga tekshirib turib, yo'q narsani qidirib turib va ochiq aytishim kerak, mana o'sha vaqtida uyushtirib, milliy xavfsizlik xizmati uyushtirib, mana ishlab pullarni qarab bilan yaxshi xudoga shukur, qonun bor ekan, prezidentimiz shodiylik qattiq turganlar uchun va holatlar uchungina qonun bo'yicha mana oqlanib chiqdim. Menda jinoyat alomatlari bo'lmadi, lekin deputat xizmat qilgani uchun qani protokol yozilgani? Nima uchun prokuror endi ularni ustidan tuhmat qilganlardan ish qo'zg'amadi? Mana sizga savolda. Ya'ni deputatga ham oson emas demoqchisiz. Oson emas. Mana endi bitta sizga misol keltiraman. Ochiqga to'raman. Men maktablarda shakka o'tganim uchun maktablarda pul ajratmagan, pulni maktabga pullarni bergan bilan yechib olingan uchun men moliya bo'limining ustidan yozdim. Moliya bo'limining pulini yechib oldi va mani ustimdan ish qo'zg'adi bular. Ya'ni men chaqirib viloyat hokimiyatiga va odob axloq komissiyasiga chaqirtirib mani senator bilan deputatlar chaqirtirib, olimga ariza yozib ishdan bo'shash kerak, deputatni bo'shash kerak deyapti. 16 dekabr kuni shu gapni gapiryapti menga, 2017-yil. Kim aytdim? Nima uchun men bo'shayman dedim. Nima uchun mani dedim, deputat bitta muammoni ko'tarib chiqsa dedim, sizlar deputatni tekshirasizlarmi yoki moliyani tekshirasizlarmi dedim. Qani qarang-da, ana shundan gapirgandan keyin ishni siz olib tashlaymiz sizni deputat deyishdi. Mayli dedim, mana endi jim o'tirmayman dedim. Shuncha tuhmat qildilaring dedim. Indamay yurdim dedim. Endi oxirida qurbaqani bosadigan vaqt yetadi. Men bo'ldi. Men saylovchilar bilan suhbatlashganda hamma gaplarni aytaman endi. Nima uchun men bitta muammoni ko'tarib chiqsam u, muammom hal bo'lmasa-yu, unda qadar siyosat bu qanaqa ketyapti bu? Prezidentimiz deputatlarga vakolat berib turgan vaqtida muammoni olib chiqinglar, xalqqa yordam berilsa, men xalqqa shu gazlashinglar, suv beringlar, maktabga pul beringlar, maktab obod qilinglar desam, mana shu ish qo'zg'ilayin deb aytgandan keyin milliy xavfsizlik xizmatiga nima uchun to'xta milliy xavfsizlik xizmati, sen kim bo'lib qolsang deputatni ustidan shunaqa ish qo'zg'ayapsan, prokuror nima uchun chaqirib shunaqa qo'zg'ayapsan deb aytmaysizlar dedim. Manga qarab turib qanday qilasizlar, siz senatorsiz, siz deputatsiz, nahotki bir birimizni shunaqa qo'llamasak deb gapirganimdan keyin mayli keyin ko'ramiz degandan 22 dekabr kuni xudo o'zi bilib prezidentimiz milliy xavfsizlikni tanqid qilganlardan keyin hamma jim bo'lib qoldi, shundan keyin qochdi hamma. Endi mana prezident parlamentga ko'proq vakolat berildi dedi, xususan milliy xavfsizlik xizmatini, maxsus xizmatlarni nazorat qilish faoliyatini, hisob so'rash vakolatlari berildi, yangi vakolatlar. Amalda biron narsa o'zgardimi hozir? Amalda yo'q, sababiki mana hozir bitta holatlarni aytishim kerakki, har bitta davlatni organlari o'zini ishini qilish kerak edi. Bularga muhotifata vakolat bergandek xohlagan narsaga aralashish mumkin edi. Endi mana hozir ko'pchilik aytayapti, Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin xususan hokimlarga ko'proq vakolat berib yubordi deyapti. Siz bu fikrga qo'shilasizmi? Yo'q, hokimlarga vakolat berishining sababi bu hokimlar ilgari misol biror ish qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa vakolat yo'q edi. Orqasidan 10 ta ilgi turardi, tekshiruvchi turardi-da. Endi mana hozir vakolati bor ekan, nima xalaqit beryapti hokimlarga? Deylik, o'sha siz aytayotgan ish o'rinlarini yaratishga, gazni, elektr muammosini yechishga nima xalaqit beryapti? Kadrlar joy-joyiga qo'yish kerak. Mana hokim yangi bo'lyapti, kadrlar eski ishlovchilarda. Necha marta biz masalan deputat sifatida o'tirib, hokimga taklif beryapmiz. Mana bu kadrlaringiz eski kadrlar, shu yangiligi yo'q bunda. Yoshlarni qo'yaylik shu ishlash uchun desak ham, xo'p deydi, qilmaydi-da. Agarda kadrlar masalan deylik, mana kecha kuni bir holatda bo'ldiki, men hokimda oldiga borib, uchinchi hokimda oldiga kira olmadim. Deputatman bo'lmasam-da, mana hali endi hokim misol deylik, menga esa bo'ladi hokimni falon dalada bo'g'di desa boramanku moshina deb topib bo'lsa ham-ku. Davlat bilan kelishgan holatda investitsiya kirmoqchi bo'lib yugurib yuribsiz-da. Lekin hokimni hokim bilan mani ko'rishishni xohlamaydi shu ko'p odamlar, shu boshqa odamlar. Nima uchun olimjon deydi, bir
tanqidiy fikr aytmoqchi shekilli, biz haqimizda yo boshqa haqida deydi. Ey insonlar, men tanqidiy fikr aytadigan bo'lsam, shu xalqimiz yaxshi bo'lsin, prezidentimiz aytgan siyosatlarni amalga oshiraylik, shu insonlarga yordam beraylik. Bir o'zlari qancha qiynalyapti ular, oddiy aslidan gapiradigan bo'lsa-da. Endi mana hokimni qabuliga kira olmasa deylik, Olimjon aka, deputat, viloyat kengashining deputati, prezidentni qabuliga kira olmasa, kerakmi bunaqa viloyat kengashi o'zi? Bunaqa deputatlardan, bunaqa kengashdan foyda bormi? Ya'ni nima qilish kerak deb o'ylaysiz siz? Buning uchun holatda hokimlar saylanishi kerak birinchi o'rinda. Hokimlar saylanishi kerak bitta birinchi o'rinda. Keyin kengash hokim emas, alohida deputatlar ichidan saylanish kerak u yani, hali kengash raisi ham. Ya'ni hokim ham ijro ham qonun chiqaruvchi organning rahbari bo'lish kerak emas demoqchisiz. Kerak emas. Nima uchun? Hokim mana misol farasangiz bitta qaror farmoyishini chiqaryapti. O'sha qaror KSN qarorida ertaga uni o'zini qo'yib bajarish. Agarda hokim ertaga kengash qarorini bajarmaydigan bo'lsa, ertaga KSNda hokim turibdi. Nima uchun bajarmadingiz? Savol beradi ertaga. O'zi kengashda o'zi hokim bo'lsa, o'zi kengash raisi tepada minbarda o'tirsa, o'zi savolga o'zi javob bersa, o'shandagina pul taqsimot bo'ladi-ku, mahalla budjeti taqsimoti bo'ladi-ku. Ana o'shanda taqsimot bo'lganda mahalliy kengash deputatlari o'zini xuddidan kelib chiqqan holatda pulni bo'ladi hamma jamoaga. Masalan, shu 28 milliard suvga ajratilgan bo'lsa, to'xtang. Xo'p, mana shuncha, shuska shuncha, noringa shuncha degan fikrda ana shu pul taqsimotlari bo'ladi shunda. Faqatgina hokimning o'zini qo'lida qolmaydi bu taqsimotda. Olagan joyga yuborish kerak bo'lmaydi. Men o'zim deputat bo'lib turib, bitta fuqaroni kiritish uchun Toshkentga kelib, Markaziy bankka bordim. Bari shunga berilmadi. Ana qarang. Markaziy bankdagi bir Karim degan bir odam bor ekan, Akmal Karim degani. Biz dedi, hammaga beramiz dedi. Ha, o'zingiz o'ylab ko'ring. Markaziy bankga shunga gap bo'lgandan keyin, pastani o'ylanib ko'rish kerak. Deputat biron narsani gapirdimi? Deputat so'zi xalq so'zi bo'lishi kerak. Bironta muammo chiqdimi? Shuni aytgan zahoti o'sha vaqtida bajarilish kerak deputatning gapi. Qonun doirasida qiyin gapi. Endi ba'zilar aytishadi, mana Shavkat Mirziyoyev bu tizimni, demak, o'sha ta'mirlashga harakat qilyapti, lekin aslida masalan bu ta'mirlab bo'lmaydigan bir tizim, eski tizim, uni o'rniga yangi bir siyosiy tizim kelish kerak degan fikrlar ham aytilyapti. Siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz bu borada? Isloh qilib bo'ladimi hozirgi tizimni? Isloh qilib bo'ladimi mana 25 yil davomida qotib qolgan, o'sha huquqlarni poymol etib kelgan, ishlamagan bir tizimni deylik. Isloh qilish mumkinmi? Bilasizmi, isloh qilish mumkin. Nimadan xursand bo'lamanki, prezidentimiz shu tizimning ichida yurgan odamlar, hamma joyini, shu qayerda tizim to'xtash joyi bo'lgan, qayerda shu joyda muammolar tug'ilgan tomonlarni biladilar-da. Faqatgina bularga bizga o'xshagan deputatlar hammamiz yordam berishimiz kerak. O'sha ommaviy axborot vositalari ham yordam berish kerak shu narsalarga-da. Islohot o'zi nima degan narsa? Islohot shu xalqdan kelib chiqqan bir bajariladigan bir ishda uni har xil tomonga surish mumkin. Davlat o'zini islohotini qiladi, xalq o'zini islohotini qiladi. Xalqqa deyapmanku, xalqqa pulini bersin, kreditini foizini olib ishlataversin. Xalq o'zini kunini ko'radi lekin bunga qadar. Lekin bermay tursa yomon-da shunaqa. Vatan prezident beringlar deb turgan bo'lsa, bermay turgan bo'lsa kim javob beradi? Mana o'zim o'ylab ko'ring, tumandan rusmiyga chiqib ketsam, shundan bermay tursa, kimga dardim aytaman man? Markaziy rahbariga aytyapman, markaziy rahbari bosh mandatiga aytyapman, deputatman kiryapman oldiga. U bermagandan keyin nima qilish kerak? Men o'ylaymanki, bir qanaqangi tizimni ushlash kerakki, o'sha deputatlar masalasi bo'yicha vakolatni berish kerak. O'sha vakolatni shunday qilish kerakki, xalq hokimiyati bo'ladigan bo'lsa demokratiyamizmi? Demak, xalqni norozilik keltirib chiqargan tashkilot haqiqatdan noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa deputatini ko'rsin, bilsin noto'g'rimi, talabnoma kirgizsin, o'sha odam ishdan olish darajasini, shu odamni boshqa ish bo'yicha masalasini ko'rib chiqadigan vakolat berilishi kerakda.